Ayolni gulga o'xshatishadi va yaxshi ko'rishadi. Ayolni ham me'yorida yaxshi ko'rish kerak ekanmi deyman-da. Haddan tashqari yaxshi ko'rish ham bir nima deydi, ozgina kulguga sabab bo'lib qolishi mumkin erkaklar. Sardoba tomonda yashaganimda bir qo'shnim bo'lardi, Odilbek ismli. Ayoliga ovqat qildirmasdi, faqat o'zi ovqat qilib berardi. Endi bunga sabab shu ayolini juda yaxshi ko'rganidan bo'lishi mumkin. Ya bir o'sha to'ygacha bo'lgan jarayonda bir va'da berib qo'ygan bo'lishi mumkin. Yo ayolini ovqat qilish qobiliyati yo'q. Yo erkakda oshpazlik xislati juda kuchli. Endi qo'shni bo'lganimiz uchun u bilan bordi keldi qilib turardik, salom alayk qilib turardik. Ko'cha kuyida duch kelib qolardik. Uyini oldidan o'tib ketsam bir narsa kerak bo'lib qolsa so'raganimda shu oshxona fartugini, oshxona etagini kiyib olgan bo'lsa, darrov yechib olib, uyalib oldimga chiqardi. Endi qo'shnim meni ovqat qilayotganini bilmasin degan ma'noda chiqardi. Keyin qo'li bir xamir bo'lsa, xamir qo'llarini yashirib so'rashardi endi. Sal xijolat bo'lar, uyalardi mana oldimda. Endi men ichimda bilardim. Keyin bir gapni aytkim kelardi o'shaga. Menga qara, baraka topkir erkak. O'sha ovqat qilishingni hamma bildi. Men ham bilib turibman, ko'ryapsizmi? Endi shu ishdan uyalyapsanmi? Bu ishni qilmasliging kerak. Agar uyalmaydigan bo'lsang, demak shu ishni qilyapsan. Demak qilgan ishingga rozi bo'laver. Endi bu narsa butun mahallaga ko'chaga shov-shuv bo'ldi. Odilbek xotiniga ovqat qildirardi, ovqat qilib beradi. Xotinni shu oshxonaga yaqinlashtirmaydi degan gap. Endi ozgina nima deydi, hazlomuz gap yuradi-da. Keyin uyga kelsam bir kuni dadasi mana qo'shni ayoliga ovqat qildirmaydi, juda yaxshi ko'radi. Siz ham ovqat qilib berishingiz kerak deb menga shu uyda shunaqa shart qo'yilyapti-da ayollar tomonidan. Shu feminizm boshlanyapti. Endi mana to'g'risi bor-ku, ovqat qilishni eplashim mumkin, lekin qunt qila olmayman. Odamda shunaqa qobiliyat bo'ladi-da, misol uchun kimdir oshpazlikka moyil bo'ladi, kimdir bir ot choptirishga moyil bo'ladi, yo kimdir bir narsalar yasab bir usta bo'ladi-da. Manda shu to'g'risini aytsam, oshpazlik qobiliyati yo'q. Shu sabzi to'g'rarga borsam, sabzi to'g'ramayman, shu archib berishim mumkin. Sabzi to'g'rash ham qo'limdan kelmaydi-da. Nima deydi? O'zimga bir nima deydi, o'rgana olmaganman. Aybim bo'lsa kerak balki. Shuning uchun ovqat qilishda o'sha ayollarga qo'yaveraylik. Mayli, yaxshi ko'rgan erkaklar o'zi qilsin, lekin nima deydi, o'sha ayolini juda ko'p yaxshi ko'rganlar, yo'q, ayolidan qo'rqib, yo'q, qo'rqib emas, ayolini hurmat qilib ovqat qilib berayotganlar shuni bilsinki, boshqa erkaklarga ham shu narsa ta'sir qilyapti, ko'ryapsizmi? Misol uchun menga ta'sir qilyapti shaxsan. Ovqat qilishni bilmayman. Shu zakazlar tushyapti, buyurtmalar tushyapti. Dadasi sizga ovqat qilib bering, dadasi sizga ovqat qilib bering, palonchini eri ovqat qilib berar ekan degan. Mayli, bir oyda bir qilib berishimiz mumkindir, lekin har kuni qilishga toqatimiz yo'q, to'g'risini aytsam. O'sha Odilbek meni eshitayotgan bo'lsa, shunaqa Odilbeklar eshitayotgan bo'lsa, to'g'ri xulosa qilsin. Ayollarni me'yorda yaxshi ko'raylik. Me'yordagi sevgi hamisha ardoqli. Assalomu alaykum, O'zbekiston.